Assalomu alaykum hammaga. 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 Desamda bitta taklif bilan chiqyapman. Bak-ku. Mana hozir shu videoni ko'rdilaringmi? Nima yomon narsa ko'rdilaring? Men birinchi miyamga kelgan narsa bu artist haqida o'ylandik. O'zi hali yangi tanilayotgan artist ekan, atrofiga 2-3 ta odam tiliq to'plab olibdi-da deb qo'ydim. Miyamdan o'tkazgan narsa. Xudoning o'zi kechirsin, shunday o'ylaydigan odamlarmizda. Lekin kommentga kirib shuni taqib qoldim-da. Meni taklifim iltimos O'zbekistonda YouTube'ni kommentariy yozish joyini o'chirib qo'yilsin, hech kim komment yoza olmasin. Odamlar nima? Muncha bir iring, muncha bir g'alamiz bo'lib ketdik-ey. Nima emish? Uyingda, joyingda ahvolini qara, bu artistni chaqirguncha uyingni to'g'ri. Uyi normalni-ku. Nimasi yomon? Nimasi yomon? Uyi normalni, uy, hovli, joy, огородda joy qilgan, qishloqcha to'y. Nima yomon? Tövba qilib, shunchalik darajada odamlar iring, mazg'ava bo'lib ketdilaring. O'ylayotgan fikrlaring, gapirayotgan gaplaring qayerga borayotganini nima nima dang'illama uyda yashaydiganlar faqat nima artist chaqirish kerakmi? Dang'illama uyda qurgan bilan odam tapiti bo'lib qolsa, uyni baribir u dunyoga olib keta olmaydi. Nima qizig'i bor? Yashashga uyi bo'lsa bo'ldi-da. Nima farqi bor? Qanday uy, qanday joy, qanday mashin, qanday kiyim. Odamlar iltimos ko'zlaringni ochinglar, kiyimga qarab, bir mashinga, uyga qarab yashash bo'ldi qilinglar, bas qilinglar. Mana Amerikaga kelib bir ko'rsalaringda oddiy yuradi. Meni bosimdan misol olinglar. 2 ta magazini bor, katta pul aylanadi qo'lida. Oddiy yuradi, keladi, ba'zida o'zi ham ishlaydi. Maktab direktorlarini ko'rsalaring, oddiy o'qituvchilar bilan yuradi. O kuni bayramga borganmiz, bachalar olib borgan bu yangi ota-onalar, shumi direktor deyapti-da, hayron qolyapti. Bizda O'zbekistonda direktorlar ota-onalar bilan osonlikcha salomlashmaydi. Mana qilib o'tib ketadi. Bo'ldi qilinglar. O'zbekistonda iltimos kommentariy degan joyni o'chirib qo'yinglar, YouTube'dagilar. Iltimos meni gapimni